Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Assalomu alaykum. Futbol Time kanalining aziz va qadrbaland obunachilari, an'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini top loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Doimgidek ko'plab obunachilarimiz va kuzatuvchilarimizdan ushbu loyihamizda faolliklar bilan ajralib turishda sizlarning orangizda birinchilardan bo'lib futbolchini 4 gol ismli obunachimiz topib loyihamizning mutlaq g'olibiga aylandilar. Bu futbolchi Diego Jota edi. Yana bir bor barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. G'olibimizni esa g'oliblik bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Futbolchini top loyihasi davom etadi. Bu futbolchi Chelsea jamoasi afsonasi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimiz esa navbatdagi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va loyihamizning navbatdagi g'olibiga aylaning. Biz esa hammaga omad tilagan holda o'z videolarimizda davom etamiz. Casemiro tanqidchilarga javob berdi. Meni MU'ga pulni deb o'tadi deyotganlar meni bilishmaydi. Manchester United yarim himoyachisi Casemiro pul sabab Angliya klubiga o'tgani haqidagi ayblovlarga javob berdi. Oldinroq xabar berilganidek, 30 yoshli braziliyalikning 4 yillik shartnoma bo'yicha maosh haftasiga 350 ming funtni tashkil qiladi. Men MU'ga pulni deb o'tadi deb o'ylayotganlar meni bilishmaydi. Kam odam bunda o'ylaydi deb o'ylayman va ular meni bilishmaydi. Gap pulda emas. Bu noto'g'ri, deydi Casemiro. Xavi Real bilan birga 18 ta sovringa ega chiqqan. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, me'da qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qavus qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan gainerlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga Samivora 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'ladigan akalarimizga ma'lumli qarorlar bilan olinglar, aksiyada bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Hazor bilan Varshavli baba, Paterali 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastakalarimiz bor. Videoni past nomeri bo'ladi. Zaniola qancha muddatga safdan chiqqani ma'lum bo'ldi. Roma yarim himoyachisi Nikola Zaniola A seriya 2-chi turdan o'rin olgan Cremoneseiga qarshi o'yinda jarohat oldi. 23 yoshli futbolchi birinchi bo'lim oxirida almashtirildi. Sky Sport Italiya xabariga ko'ra, unga yelkaning chiqib ketishi tashxis qo'yilgan. Italiyalik yarim himoyachi 3-4 haftani o'tkazib borish kutilmoqda. U operatsiya qilinmaydi. Zaniola o'tgan mavsum A seriyada 28 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urgan edi. Haqiqatni Ronaldoning o'zi aytishi kerak. Manchester United playmakeri Bruno Fernandes jamoadoshi Cristiano Ronaldo haqida fikr bildirdi. Ronaldoning kelajagi borasida turli taxminlar ko'p, lekin bor gapni uning o'zi aytishi kerak. Men bu masala haqida ayrim narsalarni bilganim bilan ular mening ishim emas. Ronaldoning o'zi ancha xotirjam, o'tgan hafta ancha ter to'kib mehnat qildi. U o'z ishini ilgari qanday bajargan bo'lsa, hamon shunday qilmoqda. Ayni paytda Cristiano Manchester United o'yinchisi kelajakda qoladimi yoki yo'q, men buni bilmayman. O'zi ta'kidlagandek, yaqinda Ronaldo bor gapni aytib beradi va o'shanda hammasini uning o'zidan so'rab olish imkoniyatingiz bo'ladi. Men hozir Manchester United Ronaldoning qolishiga biror kishi qarshilik qiladi deb o'ylamayman. U hamon yuqori saviyada o'ynab, ko'p gol urishga qodir. Biz Cristiano'ning har qanday qarorini hurmat qilishimiz kerak, dedi Bruno Fernandes bergan intervyusida. Mourinho Chelsea'ga o'tadi. Chelsea mavsumni kutilgandek boshlay olmadi. Thomas Tuchel shogirdlari ilk turda g'alaba qozonganiga qaramay, keyingi ikki uchrashuvda durang va mag'lubiyat qayd etdi. Arsenallar 3-chi turda Leeds'dan yirik hisobda mag'lubiyatga uchraganda, so'ng Angliya matbuotida Jose Mourinho bosh murabbiylikka qaytarish borasida xabarlar chiqa boshladi. BBC Sport jurnalistlari Roma bosh murabbiyi bilan bog'lanib, uning Chelsea'ga qaytish imkoniyatlariga oydinlik kiritdi. Chelsea'ga qaytishimni so'rayapsizlarmi? Hozir jamoani ajoyib murabbiy boshqarmoqda va men biror nima bilan yordam bera olmasam kerak. Murabbiylik o'ziga xos ish. Chelsea'ning ahvoli o'nglanishiga ishonchim komil. Hozir bor fikri xayolim Italiya va Roma'ga bog'langan. Qachondir Chelsea'ga qaytishim mumkinmi? Hamma mening bu klubga bo'lgan munosabatimni yaxshi biladi. Shunday ekan, hamma narsa bo'lishi mumkin, dedi Jose Mourinho. Andrey Fyodorov, Shomurodov va Urunov haqida fikr bildirdi. Rubin klubi sobiq futbolchisi hamda Neftchi va Lokomotiv klublari sobiq bosh murabbiyi Andrey Fyodorov
Biznes Online nashriga bergan intervyusida Eldor Shomurodov va Oston O'runov haqida to'xtalib o'tdi. Shomurodov men uchun o'z mehnatlari evaziga muvaffaqiyatga erishgan futbolchi hisoblanadi. O'z millik paytida yetuk futbolchi bo'lish mumkinligi haqida taxminlar yo'q edi, ammo uning yaxshi xislati bor. Eshitishni biladi. Eldor to'g'ri murabbiylar qo'lga tushdi va ular futbolchining kuchli tomonlaridan maksimal foydalanishdi. Umuman olganda u futbolni qanot o'yin sifatida boshlagan. Uning tezligi yaxshi edi, ammo qisqa masofalarda to'p bilan ishlash mahoratiga ega emasdi. Unga keng hudud kerak edi. Karben esa unda markaziy hujum sifatida foydalanishga majbur bo'ldi, chunki jamoada boshqa hujumchilar yo'q edi. U esa hujumchi sifatida o'zini ko'rsatdi va Italiyaga yo'l oldi. Uning raqobatchilari kimlar ekaniga ahamiyat qaratish kerak. Roma hozirda Italiya terma jamoasi forvardi Andrea Belottini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Demak, Mourinho Shomurodovga ishonch bildirmayapti. Agar takliflar bo'lsa, unda qolgani yaxshi Italiyada albatta. O'runovda esa aynan Shomurodov bo'lgan hislat tinglay olish yetishmayapti. Oston eplaganicha o'ynayapti. Uni O'zbekiston chempionatidagi o'yinlarini yaxshi eslayman. Nazarimda u kayfiyat futbolchisi va o'z istagandek o'ynashga intiladi.